Qarangki, ular Grand Prix birinchi o'rinlarni qo'lga kiritishdi. Biz bundan juda ham faxrlandik. Bizi o'zi maqsadimiz ham shu, ya'ni yoshlarimizga bilim berib, shu musiqa yo'nalishida ularni butun dunyoga tanitish. Ya'ni biz o'zbek yigit-qizlarini nimalarga qodirligini butun dunyoga ko'rsatish. Assalomu alaykum, saytimiz kuzatuvchilari. Bu galgi Avangard loyihamizning mehmoni Nihol mukofoti sovrindori Qahramon G'ulomjonov. Assalomu alaykum, Qahramon. Bugun Qahramon bilan biz o'zbek musiqa san'ati va uning yoshlar dunyoqarashini shakllantirishdagi o'rni mavzuida suhbatlashamiz. Bilamiz, biz hayotimizni musiqasiz, ashulasiz tasavvur qilish juda ham qiyin. Qachonki vaqt topamiz, albatta musiqa eshitamiz. Bu bir hayotimizni mazmuni, ayniqsa bu yoshlar hayotida juda ham katta o'rni bor musiqaning. Yoshlarni shu ma'naviy shakllanishida, ma'naviyatining yuksalishida. Keling, shu suhbatimizni shu musiqaning yoshlar dunyoqarashining shakllanishidagi o'rni qanday? Keling, shu haqida fikringizni aytib o'tsangiz. Avvalambor, assalomu alaykum. Shu bizni san'atimizni hurmat qilib taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat ko'rsatuvga. Demak, agar yoshlarimizni rivojlanishida o'sha musiqa haqida gapiradigan bo'lsak, albatta musiqa o'sha har bir insonni nima deydi, yoshligidan yetaklab keladi. Ya'ni onalarimizni allasida musiqa yoki to'ylarimizdagi yor-yorlar musiqa. Demak, har bir o'sha hayotimizni turmush tarzida bo'ladigan nima deydi, jarayonlarda bizda musiqa doimo biz bilan birga. Ya'ni men ham o'zim ham yoshligimda juda ko'p musiqa eshitganman. Yo'lda bo'lamizmi, boshqa ham o'shaning uchun yoshlarimiz rivojlanishida o'sha ko'proq yoshlarimizga maslahat berardim, o'sha ko'proq milliy musiqalarni ko'proq eshitishga. Nimagaki? Chunki milliy musiqamizda o'sha nima deydi, mehr oqibat haqida yoki do'stlik haqida yoki ota-onaga, vatanga bo'lgan muhabbat haqidagi mavzularda juda ham chuqur ifodalangan. Bu narsa qancha ko'p o'zimizga, qalbimizga singsa, shuncha kelajakda biz o'zimizga foyda bo'ladi deb o'ylayman. Hozirgi kunda mana musiqaga juda ham katta e'tibor qaratilyapti biz yurtimizda oxirgi yillarda. Mana hattoki o'sha 5ta tashabbusi bir yo'nalishida ham aynan san'atga bo'lgan e'tiborni kuchaytirish nazarda tutilgan. Shundan kelib chiqib, mana har bitta maktabimizda musiqa fani kiritildi. Bu juda ham nima deydi, quvontiradi bizni. Chunki mayli u musiqa sohasidan ketmas, o'sha o'quvchilarimiz, boshqa yoshlarimiz, lekin o'sha musiqani qanaqangi nima deydi, narsalardan ahamiyatini, nimadan tashkil topganini, u yerdagi notalar yoki boshqa musiqachilarni, ya'ni o'sha yerda mashaqqatini ham bir tarafdan bilishadiki, o'sha notalarni o'rganish jarayonida, ashulalarni o'rganish jarayonida shuni ozgina bo'lsa ham his qilishgani bu juda ham yaxshi. Qolaversa, hozirgi kunda mana musiqani rivojlanishida, umuman san'at yo'nalishini rivojlanishida ancha-muncha katta ishlar olib borilyapti. Yoshlarimizga juda ham keng-keng sharoitlar yaratib berilyapti. Masalan, biz o'zimiz ham mana chet el davlatlariga qancha-qancha festivallarga yoki shu ko'rik-tanlovlarga boryapmiz, konsert dasturlari o'tkazyapmiz. Bunda mana masalan Hindistonda juda ko'p konsert dasturlari o'tkazamiz oilaviy havas guruhimiz bilan. U yerda mana Hindistondagi O'zbekiston elchixonasi bizga yaqindan yordam berishadi. Har safar borganimizda qo'llab-quvvatlashadi. Bu nima deydi, o'sha biz san'atkorlarga bo'lgan bir e'tibor. Shuning uchun biz bundan juda ham xursandmiz. Bilamiz, sizni o'zingizga yarasha juda ko'plab muxlislaringiz bor O'zbekistonda ham va ko'plab davlatlarda, asosan Hindistonda. Shu ijodga kirib kelishingiz va shunaqa tanilib bir nima deydi, muxlislarni qalbidan joy olish zahmati haqida to'xtalib o'tsangiz. Demak, biz oilaviy havas guruhimiz 2010 yilda tashkil topganmiz. Bu paytda endi men o'zim litseyda o'qirdim. Singlim Shahnoza 9 sinfda o'qirdi. Dostonbek endi 1 sinfga yoki 2 sinfga chiqqan payt edi. Robiya singlimiz 3 yosh, 4 yosh payt edi. Shunaqa paytda endi hammamiz musiqachi bo'lganimiz uchun ota-onamdan birinchi bu fikr chiqqan, sizlarni bir guruh qilib nima qilamiz endi deyishgan. Keyin biz hop deb xursand bo'lganmiz. Keyin shunaqa guruh bo'lib o'zimizni klassik konsert dasturlarimiz hamda estrada yo'nalishidagi konsert dasturlarimizni
Her yili qo'yib borishga reja qo'yganmiz oldimizga. Ya'ni klassikada o'sha men u payt fortepianoda o'qirdim, Giler nomidagi musiqa litseyda. O'sha o'qish davrimda ko'plab o'sha xalqaro respublika tanlovlarida birinchi o'rinlarni qo'lga kiritib kelganmiz. Ukam Dostonbek ham ko'plab xalqaro tanlovlar g'olibi skripka bo'yicha. O'shaning uchun klassik konsert dasturlarida o'sha Beethoven, Tchaikovsky, Rachmaninov kabi kompozitorlarni asarlarni orkestr bilan birgalikda qo'yardik va estrada yo'nalishida o'zimizning avtorlik qo'shiqlarimiz va bir ikkita hindcha qo'shiqlar aralashtirib konsert dasturlari qo'yardik muxlislarga. O'sha videolarimizni YouTube sahifalarimizga qo'yganimizdan keyin ko'plab Hindistondan muxlislarimiz o'sha hindcha qo'shiqlarimizni ko'radigan bo'lishdi. O'zi bir ikkita aytganmiz xolos boshida. Keyin o'sha tarafdan ko'proq nima deydi talab bo'lgani uchun keyin 2017-yili Dilga Hindustani ko'rik tanloviga borganmiz. Mumbayda bo'lib o'tgan Karan Johar bilan butun dunyoga taniqli o'sha kinorejissyor Shohrux Xonning filmlarini oladigan. O'sha ko'rik tanlovda oltin disk qo'lga kiritdik, qo'shiqlarni aytib. U yerda ham juda katta ta'riflar berishdi. Ya'ni sizlarni agar hozir radioda eshitgan bo'lganimda umuman o'zbek bolalar yo chet ellik bolalar aytayotdi deb o'ylamagan bo'lardim. Xuddi hincha nima deydi o'sha aksentsiz ijro etdinglar, qoyil deb juda yuqori baho berishgan. Bundan juda xursand bo'lganmiz va o'sha tanlovimizdan so'ng Hindistondan o'sha konsert dasturlariga, to'y marosimlariga talab kelib tushishni boshlagan. Shuning uchun biz nima deydi, u yerga safarlarimiz, ijodiy safarlarimiz ko'plab 2017-yildan boshlab karantin davrigacha har yil kamida 10 marta bo'lmasa 15-20 marta borardik-da o'sha Hindistonda konsert dasturlari. Nafaqat Hindistonda, balki Dubayda, keyin Isroil davlatida, keyin qo'shni davlatlarimizda ham o'sha hindcha konsert dasturlarimizni qo'yib kelganmiz. Shuning uchun ko'proq hozirgi paytda o'sha hind yo'nalishida ijod qilib boryapmiz. Biz ijod qilishimizga avvalambor o'sha ota-onam juda ham katta ko'mak berishgan, qo'llab-quvvatlashgan har taraflama. Keyin o'sha bizni ustozlarimiz, ularga ham juda katta minnatdorchilik bildirib qolaman. Glerdagi ustozlarim, konservatoriyadagi ustozlarim, keyin Hindistonda o'sha hind vokalida o'qiganman, u yerda ham ustozlarim bor, hind ustozlarim. Hindistonda ham o'qiganmisiz? Ha, u yerdagi ustozlarimga ham katta rahmat. Shu hammasi nima deydi, birlashib shunaqa bir hosil bo'ldi. Endi o'sha hind qo'shiqlarini o'rganish jarayonida biz o'sha narsaga professional darajada yondashamiz. Ya'niki, har bitta so'zining ma'nosi, uni talaffuzi, uning uchun mana bu yerda Bayot aka Rahmatov degan professor ustoz borlar, hindshunos olim. Ular bilan maslahatlashamiz ko'p. Shu joyini qanaqa aytiladi ustoz deb maslahatlashamiz. Ular har bitta talaffuzini, ma'nolarini tushuntirib beradilar. Jarayon qiyin kechmaydimi? Qiyin emas, juda ham qiziqarli. Nima deydi, qiyinchilikda bo'lmaydi buni endi. Qiziq bir jarayon. Chunki shu narsani o'sha darajaga yetkazib ijro eta olarmikanman deb ham harakat qilasiz va o'sha natijaga erishganingizdan so'ng ko'nglingiz xotirjam bo'ladi. Shuning uchun biz har bitta qo'shig'i o'sha professional darajada yondashib, ma'nolarini tushunib albatta va o'sha talaffuzlarga katta e'tibor beramiz. Shuning uchun ham men o'ylaymanki, o'sha hind muxlislarimizga ham manzur keladi bizi ijrolarimiz. Mualliflik ijrolaringiz bormi? Albatta. Har yili o'zimizni avtorlik qo'shiqlarimizni qilamiz. Mana otam so'zini yozadilar. Yana bir juda ham yaqin qadrdonimiz borlar. Hammangiz yaxshi taniysizlar. Mirzo Karim ustozimiz. Ular bilan birgalikda uchalamiz o'tirib shu avtorlik qo'shiqlarni qilamiz. Vatan to'g'risida ko'p qo'shiqlar qilamiz. Endi hozirgi mavzular sevgi haqida, do'stlik haqida shunaqa qo'shiqlarimiz. Hozir agar sanab chiqadigan bo'lsak, bir 50 ga yaqin avtorlik qo'shiqlarimiz bor o'sha 2010-yildan agar hozirgacha nima qiladigan bo'lsak. Konsertingizda ko'rganman, Rishi Kapur oldida siz ijro qilgansiz. Ular sizning ijroingizni qanday qabul qilganlar? Delhidagi bir konsertimizda Rishi Kapur kelganlar. Juda ham nima deydi, shokka tushib qolganmiz o'sha payt ochig'i, chunki biz faqat ularni kinolarda ko'rganmiz, ya'ni o'sha eng mashhur nima deydi, legendarniy aktyor deyiladi-ku, shunaqa inson bilan ko'rishib turganimizdan juda ham shokka tushganmiz. Va bir tarafdan juda xursand bo'lganmiz. Shundoq o'tirib eshitib, keyin oxiri so'zga chiqib gapirganlarda aytganlarki, mana otam Raj Kapur juda ham O'zbekistonga mehrlari boshqacha bo'lgan. Chunki o'sha paytda ko'p kelgan ekanlarda Raj Kapur O'zbekistonga kelishgan. O'shaning uchun juda yaxshi ko'rardilar O'zbekiston insonlarini, o'zbek insonlarini. Juda ham ko'plab do'stlarimiz bor. Men juda ham xursandmanki, mana otamning qo'shig'ini, otam o'ylagan filmdagi qo'shiqlarni ikkinchi hayot bag'ishlab, mana o'zbek yigiti aytib chiqqanda juda ham xursandman. Mana
Ko'p kutdim Hind nimalardan, yoshlardan. Lekin shu ishni qayta jon bag'ishlagan inson mana shu o'zbek yigiti bo'ldi. Buning juda katta rahmat deb ko'zlariga yosh olib gapirdilar. Biz juda ham nima deydi, xursand bo'lib ketdik. Bilamiz, mana 2021 yildan boshlab bir yana bir ezgu ishga qo'l urgansizlar, aynan Havas guruhi tomonidan shu sohaga qiziqqan yoshlarni o'qitish. Albatta. Aynan shu maktab faoliyati haqida to'xtalib o'tsangiz. Nafaqat yosh, balki yosh katta o'quvchilarimiz ham bor. Chunki bizda maktabimizda 4 yoshdan boshlab ketaveradi. Kim agar musiqaga qiziqsa, kelib bemalol o'rganishi mumkin. Hattoki 50 yoshli o'quvchilarimiz ham bor. Xohlagancha o'qishlari mumkin, chunki musiqada nima deydi? Oxiriga yetdi degan nimasi yo'q. Ya'ni bu rivojlansa, rivojlanib ketaveradi, ketaveradi. O'shaning uchun nima deydi? Endi bazaviy ilmlarni boshidagi 1-2 oyda o'rganmasa bo'ladi. Ya'ni nota o'qish, postanovkani to'g'ri qo'yish, qo'llarni to'g'ri qo'yishlarni 1-2 oyda o'rganmasa bo'ladi. Qolgani endi mashqqa bog'liq. Qancha ko'p mashq qilsa, shuncha rivojlanib ketaveradi. Hozirgi paytda o'quvchilarimiz 50 ga yaqin. Ularning ichida xorijiy o'quvchilarimiz ham bor. Ya'ni bu yerda biz ingliz tilini bilganimiz uchun o'sha ingliz tilida ham dars o'tamiz. Hattoki hind o'quvchilarimiz bor. Shu yili 4 nafar o'quvchimizni xalqaro tanlovga qatnashtirdik. Ya'ni ularni mana 2-3 yildan beri o'qitamiz. O'sha 0 dan boshlab bitta o'quvchimiz 5 yosh, bitta o'quvchimiz 6 yosh, 7 yosh shu yoshdagi o'quvchilarimizni xalqaro tanlovga qatnashtirib, qarangki, ular Grand Prix birinchi o'rinlarni qo'lga kiritishdi. Biz bundan juda ham faxrlandik. Bizning o'zi maqsadimiz ham shu, ya'ni yoshlarimizga bilim berib, shu musiqa yo'nalishida ularni butun dunyoga tanitish. Ya'ni biz o'zbek yigit-qizlarini nima deydi, nimalarga qodirligini butun dunyoga ko'rsatish. Shu maqsadlarni oldimizga qo'yganmiz. Hayolimda bo'lding uzun kun. Seni izlab qirg'oqqa bordim. Hayolimda bo'lding uzun kun. Seni izlab qirg'oqqa bordim. Och to'lqinlar pishqirgan tunda topib berdi boyga yalvordim. Ishon bunda seni doimo esga solar chiroyli tunlar, sho'x yulduzlar salqin saharlar, esga solur baxtiyor kunlar. Mashayir to'nehi, mashayir to'nehi, magasi jab se dekha maine tujhko mujhko shayari aa gayi. Mashayir to'nehi, magasi jab se dekha maine tujhko mujhko shayari aa gayi. Pyar ka naam maine suna tha, magar pyar kya hai ye mujhko nahi thi khabar. Pyar ka naam maine suna tha, magar pyar kya hai ye mujhko nahi thi khabar. Main tol ja raha uljanon ki tarah, doston mein raha dushmanon ki tarah. Main dushman to nahi, main dushman to nahi, magar aise jab se dekha maine tujhko mujhko dosti aa gayi.